Men 29 yoshimdan boshlab namoz o'qishni boshladim. 10 yillik namozim qazo bo'lgan. Qazo namozlarini qanday ado etay? Qazo namoz to'g'risidagi masalalar bugungi kunimizni eng dolzarb masalalaridan biri mo'min musulmonlar uchun. Ming afsuslar bo'lsinki, bu ma'noda tushunmovchiliklar ham bor. Avvalgi savollarga bergan javoblarimizda ham qisman eslatib o'tganmiz. Bir toifa kishilar, odam umri bo'yi namozni o'qimay yurgan bo'lsa-yu, keyin tavba qilib, tariqat shayxlaridan bir shayxga, yoki ma'lum bir shayxni o'zini nomini aytib aytilmoqda, o'sha odamga qo'l berib, murid bo'lsa, avvalgi o'tgan namozlarini o'qimay qo'ysa, joiz, ular soqit bo'ladi, tushadi yelkasidan. O'sha shayxga qo'l bergan, tavba qilgan kunidan boshlab o'qiveradi degan mutlaqo shariatga to'g'ri kelmaydigan noto'g'ri fikr xalqimiz orasida, ba'zi kishilar orasida tarqab qolgan. Bu gapni hech kim aytmagan, hech qachon aytmagan, hech qayerda aytmagan. Faqat bizda hozirda shu narsa bo'lib turibdi, ming afsuski. Lekin buni muolaja qilishimiz, tuzatishimiz kerak. Qazo namoz o'qiladi. Har bir ibodatni o'z vaqtida ado etsa, qilinsa, uni ado deyiladi. Vaqti o'tib ketgandan keyin bajarilgan ibodatni qazo deyiladi. Namoz farz. Allohning haqqi. Bu haqni bekor qilishga hech kimni imtiyozi yo'q. Alloh taolo buyurgan ibodatni o'z vaqtida ado etish lozim valobut. Ado etolmay qolgan odam esa uni qazosini bajaradi. Namozning qazosi al-qazo'u kal-ada'i qoidasiga binoan qilinadi. Namozning qazosini o'qish xuddi o'z vaqtidagi ado etiladigan namozga o'xshash bo'ladi. Farz va vitr vojib namozlari qazo qilinadi. Qazo o'qimoqchi bo'lgan odam har bir farz namozdan oldin o'sha namozni o'qishdan oldinda, demak, qazosidan ham o'qib borsa, bir kunda o'qigan namozi bir martadan qazo o'qsa, 2 kunlikka hisoblanadi. Ikki martadan o'qsa, 3 kunlikka bo'lib ko'payib boraveradi. Ya'ni har farz namozdan oldin yoki keyin qo'lidan kelganicha qazo namozni ham niyat qilib o'qib boraversa, tartibli ravishda bo'ladi. Yoki kunning yoki kechaning ma'lum bir vaqtini ajratib olib, qatorasiga avval bandatning qazosini, keyin peshinning qazosini, undan keyin asr, undan keyin shom, undan keyin xufton va vitr qilib o'qisa ham bo'ladi. Mana bu savolimizga, ya'ni bir savol berayotgan tinglovchimizga o'xshab, 10 yil undan ortiq kam muddatdagi ko'plab namozlarni tark qilgan kishilar uchun mana shu tartibni qilish kerak. Hozirda ba'zi bir odamlar, "Oho, shuncha yilgi namozni qanday qilib o'qib bo'ladi?" tugatib bo'ladi deb avvalgi noto'g'ri yo'lga ketgan toifaga o'xshab o'qimay qo'yaversa bo'lmaydimi degan ma'noni o'rtaga tashlashadi va buni oqlash uchun turli bahonalarni axtarishadi. Shu bahonalardan bittasi, biz avval jahiliyatda bo'lgan edik, musulmon emas edik, endi musulmon bo'ldik degan bahona. Qanday tillari boradi bu gapni aytishga? Odam umuman tasavvuriga ham sig'dira olmaydi. Undan ko'ra musulmon bo'lgan edik-ku, gunohkor musulmon bo'lgan edik. Tark farz qilgan musulmon, benamoz musulmon bo'lgan edik. Endi o'sha qazolarni o'qib qo'yaylik desa, mana shu go'zal emasmi? Musulmon bo'lmagan bo'lsa, avvalda johil bo'lgan bo'lsa, kofir bo'lgan bo'lsa, mushrik bo'lgan bo'lsa, oradagi farzandlar qayoqqa ketdi? Shuncha ayoli bilan yoki eri bilan o'tkazilgan umri nima bo'ldi? Ozmi ko'pmi dini diyonatga kelgan e'tiqodi
ba'zi bir amallari nima bo'ldi? Mana bu taraflarni o'ylash kerak. Dangasalik qilib, qazo namozidan qochib, qandaydir shayx va pirni sabab chiqarish yoki o'zini kofir va mushrik qilishdan ko'ra tavba qilib, qazo namozlarini o'qib boraverish kerak. Qabul qiladigan, uning hisob kitobini olib boradigan zot Alloh taoloning o'zi. Ikkinchi bir odamlar qazo namozi to'g'risida hisoblash mashinasini olib, tark qilingan yil uni namozlar adadiga ko'paytirib, qanchadir katta bir sonni chiqarib olib, "Oho, buni qanday ado etaman?" deb boshqa barcha turmush harakatlarini, tashvishlarini tashlab qo'yib, uydan chiqmasdan namoz o'qib o'tirish harakatida borlar ham bor. Bu ham to'g'ri emas. Qazo namozi to'g'risidagi shar'iy kitoblarimizda kelgan ko'rsatmalarda qazo bo'ldimi, bo'pti ekan. Endi o'sha oilasining tashvishi, turmush harakatlari va xarajatlari bo'layotgan ishlar o'z o'rnida davom etaveradi. Uni tashlab qo'yishni keragi yo'q. Davom etaveradi. Bo'sh fursat topganda qazo namozini o'qishni paydan bo'ladi. Kuchi yetganicha, imkoni boricha ado etadi. Qolgani Alloh taoloning o'ziga havola. Parvardigori olam o'zi fursat berib, qazo namozini oxirigacha o'qib yetkazsa nihoyatda yaxshi. Mabodo umr qisqalik qilibmi, boshqa bir imkon bo'lsa, Alloh taolo o'zi kechiruvchi zot. Shuning uchun qazo namozlarini haqidagi tushunchamizni to'g'rilashimiz, imkoni boricha qazo namozlarini o'qib borishga harakat qilishimiz kerak.